indi bular meni sanatoriyaga olib boramiz deyishyapti. 10 kun dam olib kelasiz deyishyapti. Onaxonda uyini orqa tomoni. Mana. Sizlar shunaqangi tarzda bo'lib ketgan. Ya olam bora assalomu alaykum. Yaxshi insonlar, yaxshimisizlar? Bizni kuzatib turgan Oxun vlog kanalini barcha ashaddiy muxlislari yana bir bor assalomu alaykum. Xudo xolasa azizlar yaxshi niyat bilan mana yolg'iz onamizni oldiga yana yetib keldik. Mana o'zlaringiz ko'rishlaringiz mumkin. Ishlar qizg'in. Biz ham bugun mana rabochiy formadamiz. Mana shlepalarimizni kiyib olib ishni boshlaymiz. Faqirlar ovolingiz suv olib kerakda onamizga. Azizlar, xudo xolasa mana kechagi kelgan shlaka blokda chalasi yarimi mana yetib keldi. Ustalarimiz tushirishyapti. Endi o'sha qovora arzonni suv olib kelaman. Qolaversa mana kecha qum aytgandek qumni olib kelib tashib ketdi. Rais buvamiz buni bitta mashinada shag'alam tushirib beribdilar. Nepsuylarimiz kelgan, ishlarimiz davom etyapti. Ustalar ichkarida lokabloglar urushyapti. Hozir kirib sizlarga mana shu ish jarayonidan ham ko'rsataman. Judayam ko'plab insonlar mana qo'ng'iroq qilib onamizni ko'ngillarini olishyapti ekan. Alloh rozi bo'lsin, menga yig'layaptilar. Bolam, men hiç kim bu derecede xabar olmasdi. Xursandchiligimdan yig'layapman, to'g'ri tushunayman. Juda ham ko'p, men o'zim o'ylamay Amerikondan telefon qilyapti deydi. Nima ekan desam, bu Amerika deyotgan ekan onam. Amerikondan telefon qilishdi. Turkiyadan, Rossiyadan, Koreyadan telefon qilib so'rashyapti, ko'ngillayapti. Barchalardan Alloh rozi bo'lsin. Mana shu onamizni yolg'iz qo'ymay e'tibordan chetda qoldirmay ko'ngil so'rab kelyapsizlar. Sizlardan ham Alloh rozi bo'lsin. Qolaversa, aziz obunachilar, bizni ko'rib turgan yurtdoshlar, kirib kelayotgan muborak Qurbon hayiti bilan barchalaringizni shaxsan men o'zim nomimdan, oilam nomidan, qolaversa kanalimiz nomidan chinakam muborakbod etaman. Sog' bo'linglar, oilalaring baxtiga musofirda yurgan qadrdon, qadri baland yurtdoshlar, yorug' yuzlar bilan vatanga kirib kelishlik sizlarga nasib etsin. Endi bo'lsa kuzatib borasizlar sizlar. Ichkariga kiramizda bugungi qilinadigan ishlar bilan sizlarni qisqacha bo'lsa-da tanishtirib boramiz. Mana sizlar, xudo xolasa hojatxonani ham betonlari quyilib tayyor bo'ldi, xudo xolasa. Endi bu yoqni ko'rsatamiz. Bu yoqda mana ustalarimiz alohida qilib duvollar urib chiqishyapti. Xullas azizlar, bu yerda ishni boshladim. Mana opalarimizning yordami bilan mana shu qo'zapayni bu yoqqa siljitdik. Ustoz aytdilar, mana tandir qo'yadiganda bu yerdan buzib olib tashaymizda, mana o'choqni holatini ko'rib turibsizlar. Endi bu yerda ikkita chiroyli o'choq, bitta katta mana qozonga, bitta nari qozonga chiroyli qilib ikkita o'choq quramiz, buni olib tashaymiz. Buzib bu yoqqa savat qo'yadigan qilib mana bu yerda bo'shatib joy qildik. Mana shu yerga xudo xolasa chiroyli qilib savat qo'yadigan qilamiz. Bu yoqqa esa o'choq bo'ladi. Kun juda ham issiq. Azizlar, shuning uchun uzr so'raymiz. Ozgina hansirashlar bo'lyapti. Bu enamizni bog'lari. Mana sizlarga bodomlarini ko'rsataman. Mana bodomlar qoqishib, archishib
Mana Yozyovon tuman obodonlashtirish bo'limidan mana yollanma ishchilar qo'yilgan ekan. Mahalla raisi shu yerda bir 3 ta mana shu mahalladan 3 ta opaxonni bizga biriktirib bergan. Mana opalarimiz agar u tichetida onaxonni bodamlari bor. Mana bormanglar. Bilyapsizlarmi? Mana azizlar, xudo xolasa chiroyli qilib onamizni bodamlarini yig'ib terishyapti. Baraka topsin opalarimiz. Mana azizlar, bodamlarni ham yig'ishtirib oldik. Endi sekin chiqib boramiz. Mana onaxonda mana shu uy bilan o'zgina tanishtiray. Sizlarda azizlar. Onaxonda uyini orqa tomoni. Mana. Azizlar. Shunaqangi tarzda bo'lib ketgan. Daraxtlar. Buyog'i mana terak zor. Ularga teraklar ektirib olgan ekan. Qo'shnini uy bilan o'rtasida tut ekkan ekan, cho'ra qilib qo'ygan ekan. Yaqin azizlar. Uyga qarab ketadigan yo'lak. Bu yerda mana hojatxona bo'lyapti. Yaqin. Ana, ellikka ham rahmat. Tanjolaring sog' bo'lsin. Bola chaqalaring baxtiga sog' yuringlar, Xudoya. Hammalaring sog'-salomat, karantinlardan chiqib yurtimizga kirib kelinglar, Xudoya. O'zimiz shaharga kirib kelinglar. Rahmat, shunchalik meni yo'qlab, sizlar yordam qildinglar. Mana bo'lyapti, hamma yo'q. Masha Anvarjonlarga ham rahmat. Masha cho'bolaga ham. Xudoy tanjonlari sog' bo'lsin. Menga birni bersalaring, sizlarga Xudo mingni bersin. Xudoya, Xudovanda. Sog'-salomat yuringlar, Xudoya. Tanjonlaring sog' bo'lsin, Xudoya. Endi shunaqa ekan. Nima peshona ko'rmaslik iloji yo'q ekan. Endi peshonamga yozibdi ko'ryapman. Rahmat sizlarga bolalar, o'g'illarim, qizlarim. Hammalaringiz sog'-salomat bo'linglar. Xudoya. Kimki menga yordam qilgan bo'lsa tan joni sog' bo'lsin, Xudoya. Menga birni bersa, Xudo mingni bersin ularga. Hamisha safarlari bexato bo'lsin, sog'-salomat yurishsin. Esaroman karantinlardan chiqib, yurtimizga o'ynab kirib kelishib kelsin bola chaqasini baxtiga. Mana hurmatli aziz obunachilar, onajonimizni ham ko'rib turibsizlar. Mazza qilib o'tiribdilar. Endi Qunduz xola, kecha shunaqangi bizga savollar tushdi-da. Onaxonda tish yo'q ekan. Bitta tish qo'ydirib beringlar deb aytishdi ko'pchilik. Biz hurmatli obunachilar kecha shaxsan mana ustozimiz ham mana shu taklifni berganlar onamizga. Nima dedingiz? Bo'pti dedim. Yo'q, qo'ysam nima bo'layapti dedingiz tishim? O'rnashmayapti dedim. Qo'ydirganmidingiz o'zi? Qachon qo'ydirgansiz? Ancha bo'ldi. Ancha bo'ldi. Nima bo'ldi? Nima? Qanaqa holatda bo'ldingiz siz aniq qo'ydirganingizni? Tilim tiqilib qolaverdi, mulklarimni, tillarimni yonini shilib tashladi. Azizlar, onamiz bundan bir necha yil oldin ana protez tish qo'ydirgan ekanlar. Shu qanaqadir o'rnashmaganmi yo ma'qul ko'rmaganmi? Endi biz hozir zo'rg'a ko'ndirib turibmiz, Xudo xolasa harakat qilamiz. Yaxshi niyatda, Xudo xolasa sizlarning ko'magingizlar bilan mana shu uylarni kamchiliklarini bitkizib olsak, onaxonani ustozam va'da berdilar, onaxonni borib sanatoriyaga olib borib bir chiroyli qilib 10 kuni mazza qilib dam olib kelasiz ona. Xudo xolasa hamma o'g'dini o'tib tog'larga chiqamiz. Aylanib va ona.
Xudo xolasa harakat qilamiz. Biz ham rosa ko'ndiryapmiz. Kelgan ko'pchilik yana yozdi. Nimaga hojatxona uzoqqa bo'lib ketdi? Onaxon qiynaladi-ku, deyishyapti. Kecha men sizga taklif berdim, azizlar. Mana shu yerdan eshik ochib, u yoqqa hojatxona qilib tashqariga chiqardiksek, onaxonimiz o'zlari unamadilar. Shu yoqqa qilib beringlar menga, deb turdilar. Shuning mana onaxonimizni iltimoslarga binoan, mana o'zingiz ham gapiringda ko'pchilik yozyapti. Nimaga uzoqqa bordilaring? Yo'q, uzoq emas. Endi ana kunda sarrahiyga kuch chiqardi deb men o'sha joyga qaraylar dedim. Men aytdim. Ular menga dedi. Yo'q, qo'shnilarga qo'shnilar oldida xijolat bo'lib qolaman. Endi to'g'ri tushuninglar, bu qishloq joy. Ko'pchilik endi shaharda ham yashaydi, domda yashaydi. Bunaqa sharoitni ko'rmagan insonlar bor. Balki bundan mana shunaqa sharoit, bundan battar sharoitda yashayotgan insonlar ham bo'lishi mumkin. Lekin ichimizda ko'pchilik bunaqangi qishloq sharoitini ko'rmagan insonlar ham bo'lishi mumkin-da. Endi battarlik, yuz xotir, qo'ni qo'shnichilik degan narsa bor, to'g'ri qabul qilasizlar. Biz nimaki bo'lsa, oldin onaxonimizni oldilaridan o'tib, ra'ylariga qarab, mana shunaqa bo'lishini xohlayman desalar, shu onaxonni ra'yiga qarab qilyapmiz hamma ishni. Biz maslahat olamiz oldin, bir ishni qilishdan oldin. Onaxon, matizni bunaqa qilmoqchi biz yo bunaqa qilmoqchi biz deymiz, onaxon rozi bo'lsalar, ana undan keyin biz ish boshlaymiz. Shuning uchun aziz obunachilar, mana biz kecha kommentariyalar o'qidim, juda ham ko'plab kommentariyalarda mana shu hojatxonani uzoq qilib yuboribsizlar. Keyin onaxonni tishini bir e'tiborga olinglar deyapti. Bu e'tiborimizda onaxonda tishlari, hojatxonani ham aytganmiz mana shu ichkariga deganimizda ko'pchilik aytdi. Mana shu ichkariga qilinglar deb, lekin shaxsan Qunduzxon onamizni o'zlarini talab istaklari bilan biz mana shu hojatxonani tashqariga o'sha eski o'rnidan sal qochirib beraroq qiladigan bo'ldik. Siz o'zingiz bo'layotgan ishlardan xursandmisiz Qunduzxon? Men xursandman. Hammaga rahmat. Xursandman hammalaringdan. Ming marta rahmat sizlarga. Menga shunchalik yordam qilyapsizlar. Xudoyo olinglar, oldirmanglar. Siz nimaga yig'layapsiz yana? Yig'laganim yo'q. Siz yig'lamayman dedingiz-ku. Agar yig'lasangiz kelmayman men boshqa yerga. Yo'q, kelasiz. Yig'lamang-da siz. Siz yig'lamayman deb va'da berdingiz. Yig'lamayman. Faqat bundan keyin yuzingizda faqat xursandchilik bo'lishi kerak. Mana ko'pchilik mana farzandlaringizdan mana xafa bo'ladi hozir yig'laganingizni ko'rib. Mana endi bular meni sanatoriyaga olib boramiz deyishyapti. 10 kun dam olib kelasiz deyishyapti. Rahmat, shunchalik deysam. Yo'q, xudo xolasa borasiz. Dam olib, hamma yo'qda ko'rmagandek bo'lib, mana telefonlar qilishyapti. Siz yolg'iz bassiz. Biz ham sizni farzandingiz biz deyishyapti mana. Ko'pchilik, to'g'rimi ona? Siz yolg'iz bassiz. Eshitmani o'ylamang, yig'lamang faqat. Bundan keyin faqat kulib yuring. Agar yig'lasangiz men kelmayman. Yo'q, yo'q. Bo'ladi. Azizlar, avvalo shunchalik e'tibor berib mana ko'nglini ko'tarishyapti onaxonlarimizni, barchalaringizdan Alloh rozi bo'lsin. Boya ham bir onamiz telefon qildilar, xursandchilikdan to'lib toshdilar. Albatta iltimos qilgan bo'lardim men. Ekranlarimizga onaxonimizning telefon raqamlarini qo'yib o'taman. Kimda kimi vaqti bo'lsa, mayli imkoningiz bo'lsa, imkon darajasida. Imkoni yo'qlar hech bo'lmasa duo qilib, hech bo'lmasa bir minutga bo'lsa ham qo'ng'iroq qilib, mana shu onaxonimizdan ko'ngil so'rab qo'yasalaringiz juda ham xursand bo'lardik. Barchalaringizdan Alloh rozi bo'lsin. Yana bir bor e'tiborlar uchun rahmat. Sog' bo'linglar. Azizlar, o'zlaringizni ehtiyot qilinglar. Sog' bo'linglar. Hammalaringizga rahmat. Hani bitta kulib qo'yinchi endi. Karantinlardan esaroman chiqib yurtlarimizga kirib kelinglar, xudoya. Hammalaring, bola chaqalaringni baxtiga. Ilohim. Ular ham sog' bo'lsin. Anvarjon ham, mana Dilmurod. Ana kiyov bo'layam. Abdumalik aytayapti. Bitta kulib qo'ying endi. Kulyapti. Ilohim, mana shunaqa kulib yuring, sog' bo'ling, sog' bo'ling. Onajonim. Mayli azizlar, kuzatib boringlar. Keyingi videolarda ko'rishguncha deb qolamiz. O'zlaringni ehtiyot qilinglar. Qo'lingizni ko'tarib qo'ying. Ey, gap yo'q onam.